Bir she'rga ko'zim tushdi. Eshitib ko'ring. Bilardim, bu yo'lning oxiri tugun. Gunohdan o'zimni oqlamaganman. Men uchun eng muhim kun edi bugun. Ertani o'ylashni xohlamaganman. Shundoq ham yetardi dardlarim soni. Uchragan neki g'am menga boqardi. Biroq baxtlarimning yo'q edi nomi. Faqat seni sevish menga yoqardi. Sezardim bo'lishing eng shirin armon. Shunda ham ortimga qaytolmaganman. Arz qilib taqdirni etgancha yomon, oxirgi so'zimni aytolmaganman. Shunchaki bir lahza, shunchaki bir on, sevgi deb aqldan ozdim kechirgin. Kimnidir sen kabi sevmadim, ishon. Ishqingda shu she'rni yozdim, kechirgin.